Assalomu alaykum. Biz har doim hayotda yashar ekanmiz. Bizga bu hayotda qiyinchiliklardan osonroq o'tish uchun bir tajribalar kerak bo'ladi, yordamlar kerak bo'ladi. Masalan, bu tajribalarni akalarimizdan olishimiz mumkin, do'stlarimizdan, otalarimizdan va boshqalardan. Ana shunday tajriba bo'lishi mumkin bo'lgan bir suhbatni taqdim etmoqchimiz bugun. Bir kuni Shaqiq Balxiy shogirdi Xotam al-Asomdan huzurimga kelganingdan beri, ya'ni meni oldimda ta'lim olayotgan muddatingdan, vaqtingdan boshlab menda nima o'rganding? Biror narsa o'rgana oldingmi mendan? Deb so'rabdi-da endi. Xotam al-Asom shunday javob berdi. Men sizni oldingizda tarbiya olishni boshlaganimdan beri o'rgangan narsam 6tadir. Qarang, 6ta. Men hozir buni aytib berarkan, siz ham bu 6ta narsaga diqqat qilishingizni xohlaymanda. Birinchisi deyapti, shuki inson yasharkan rizqi borasida shubha qiladi. Shuning uchun baxtsiz bo'ladi. Shuning uchun istirob chekadi. Hamma insonlar o'zidagi narsalarga baxillik qiladi, shubha qilgani uchun, ochko'zlik qiladi. Nega? Shubha qilgani uchun. Och qolaman deb qo'rqqani uchun. Men esa, dedi, Allohga tavakkal qildim. Chunki Alloh taolo yerda o'rmalovchi biror narsa yo'qki, rizqi Alloh taoloning zimmasida bo'lmasa degan. Endi bundan kelib chiqib aytamanki, men ham bir o'rmalovchiman. To'g'rimi? Biz ham hammamiz. Shuning uchun Alloh taolo kafil bo'lgan narsaga narsa bilan qalbimni band qilmadim. Ya'ni shubhaga bormadim, bemalol bo'ldim, erkin bo'ldim. Shaqiq Balxiy barakalloh dedi. Endi ikkinchisini aytaman dedi. Ikkinchisi shuki, har bir insonning sirdosh, dardkash, hamroz bir do'sti bo'lar ekan. Rozlarini, dardlarini, sirlarini aytadiganda. Lekin u do'stlar baribir bu sirlarni nima qila olmaydi, berkita olmaydi insonda. Shuning uchun men o'zimga hisob-kitob paytida Alloh azza va jallaning huzurida yordam bo'ladigan, sirotdan o'tishimda sherik bo'ladigan narsani, ya'ni yaxshi amallarni, solih amallarni o'zimga nima qildim deydi. Do'stim deydi. Shaqiq Balxiy yana barakalloh deydi. Endi uchinchisiga keldi. Uchinchisi shuki, har bir odamning, sizning, mening, ya'ni har bir odamning bir dushmani bo'ladi. Lekin meni g'ibat qilgan, men bir dushman deganda bizni g'ibat qiladigan, bizga zulm qiladigan, bizni yomon ko'radigan, bizni yomonlaydigan, yo'llarimizga tikonlar qo'yadigan, toshlar qo'yadigan, ariqlar qazib qo'yadigan, suvlarimizni to'sib qo'yadigan, yana o'shalarni biz o'zimizga dushman deb bilamizda. Ular aslida bu bilan bizga dushman bo'la olmaydi, do'stlik qiladi. Nega? Bu amallari bilan ular erta hisob-kitobda bizni gunohlarimizni o'ziga yuklab oladi. Qarang, ular bizni gunohlarimizni o'ziga yuklab olyapti. Ular qanday bizga dushman bo'lsa, ular bizga do'stimizdan ham yaqinroq. Bizda asosiy dushmanimiz bizni ma'siyatga undaydiganlar ekanini bildim deydi. Ya'ni bu dushman ichimizdagi nafsimiz va shaytondir. Men shunday ekanligiga amin bo'ldim. Ya'ni nafsimdan, nafs nima? Bizga eng yaqin bo'lgan narsa, undan da dushmanroq hech narsa yo'q ekan. Shuning uchun men ularni o'zimga dushman tutdim. Ulardan o'zimni ihotalashga, himoyalashga harakat qildim. Ularga qarshi kurashdim. O'zimga yaqinlashtirmaslikka, yaqinlarimga yaqinlashtirmaslikka harakat qildim deydi. Shaqiq Balxiy yana barakalloh dedi. Va to'rtinchisi deb nimasida javobida davom etadi shuki, har bir tirik jonning xaridori bo'lar ekan. Ya'ni
tirik jon deganda inson nazar har bir tirik narsani xaridori bo'lar ekan. Va mening xaridorim farishta Azroil alayhissalom ekanligini bildim. Meni jonimni xaridori u ekanligini bildim. Boshqa xaridorlar u olaman deb tursa meni qaytara olmasligini bildim. Shuning uchun u kelganda uni hech qanday to'siqsiz, qo'rquvsiz, xavotirlarsiz kutib olishga o'zimni o'zim tayyorladim. Balki yana barakalloh dedi. Beshinchisi shuki, ba'zi odamlar bir-birini yaxshi ko'radi. Mehrini, muhabbatini izhor qiladi. Ba'zilari bir-birini yomon ko'radi. Nafratini izhor qiladi. Men bu haqida o'ylab, yomon ko'rishning sababi hasad ekanligini tushunib yetdim. Shahvatlardan iborat bo'ladigan aloqalarni hamma-hammasidan nima qildim? Voz kechdim. Odamlarga mehr bilan, muhabbat bilan munosabat qildim. Ularga o'zimga ravo ko'rgan narsalarnigina ravo ko'rdim, ilindim. O'zimga yoqmagan, o'zimda bo'lishini istamagan narsalarimni ularda ham bo'lishini istamadim va shunga harakat qildim va shunga harakat qilaman. Balki yana barakalloh dedi. Oltinchisi shuki, davom etyapti. Har bir odam bir kuni makonini tark etishini, har bir odamning boradigan joyi qabr ekanini bildim, ruhan ich-ichimdan his qildim. Imkonim boricha ortida jannat yoki do'zax turadigan o'sha yangi maskanni, ya'ni qabrni o'zimni sevintiradigan o'sha qabrga borarkan o'zimni sevintiradigan amallar tayyorlashga harakat qildim. Ya'ni qabrga borarkan undan uyog'i yo jannat yo do'zax. O'sha tomonda, ya'ni u dunyoda men o'zimni sevintiradigan amallarni qildim deganda Shahih Balxiy aytgan ekanlarki, mana shu aytganlaring senga agar ularga amal qiladigan bo'lsang, o'lguningcha yetarli bo'ladi. Va sen nafas olar ekansan, bularga amal qilishda dedi, davom etdi dedi. Bu bugungi suhbatimizdan bir hissa chiqarishga harakat qilmaymiz, chunki bu aytganlarimizni o'zi bir hissa, to'g'rimi? Faqat bularni nima qilamiz? Hayotimizga tatbiq qilamiz. Nima uchun tatbiq qilamiz? G'olib bo'lish uchun tatbiq qilamiz. Qaysi g'oliblik uchun? Bu dunyodagi g'oliblik uchun. Bu dunyodagi g'oliblik qanday bo'ladi? Jannatni qo'lga kiritish bo'ladi. Jangda g'alaba qozonishni mukofoti, ya'ni dunyodagi jangda g'alaba qozonishni u dunyodagi mukofoti jannat bo'ladi. Yutqizib qo'ysak, jazosi do'zax bo'ladi va har birimiz bu jangda g'oliblardan bo'lishni chin dildan orzulaymiz, orzu qilamiz. Va Alloh taolo bizni bu orzularimizga yetkazsin.